Assalomu alaykum hammaga, Akfa Doktor kuzatuvchilari, hurmatli obunachilarimiz. Bizani Akfa brendimizga tegishli bo'lgan Thermo Engelberg 98 seriyamiz ham bitta. Xudo xohlasa hozir sizlarga buni qisqacha obzor qilib beraman. Bizani kuzatib boringlar. Romimizani ochilishiga keladigan bo'lsak, romimizani o'ng tomonida mexanizm, chap tomonida prostor. Tegi tarafimizda глухой. Mexanizm ochilishini ko'ramiz. Yonga ochilishi. Ko'ramiz.